Assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, Instagram kuzatuvchilari. Mana, Kamina qorasi Bahodirman. Manda Arashan boya Baron ikkini reklama qildim. Bu akasi, bu Baron bir. Sirg'och qurusi. Ha, Pek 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 pek. Vazni 130 kilo. Pek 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 pek. Vazni 130 kilo. Ha, bo'yi 110 plyus. Kimga qiziq bo'lsa, Pek pek. sotiladi. Zot olaman degan, nasl olaman deganlar, qiziqqanlar, sotiladi. Juda sog'lom, gap yo'q. Yoshi 15 oylik. Yoshi 15 oy, hali 1,5 yashar bo'lgani yo'q. Pek. Pastdagi nomerlarga murojaat qilsa, mani shaxsiy o'zim nomerim, gaplashamiz. Sotiladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Pek Kimga qiziq bo'lsa, pek pek. gap yo'q, dehqonchilik. Pek. Quloqlari ham mana bir qarishdan 20 santimetr. To'shlarini ko'rsating, to'shlarni ham olganman, to'shlarni, gap bo'lishi mumkin emas. Hali 1,5 yashar bo'lgani yo'q, 15 oylik. Vazni 130 kilo. Bo'yi 110 plyus.